Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Jizzax viloyati hokimlari Usmon Qo'lbo'zlari kun sanasi 11-may 2025-yil yakshanba do'stlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, like qilsangiz do'stlar. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan so'raymiz. Qo'y, qo'zi, qo'chqor, hammasini narxlar mana shu videoda bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rsataveraman. Nech puldan qilyapti bular? Hurmatli obunachilar, Osmon bozorida 100 metrlar pastga tushganda mana bu yerda büyük qurilishda yangi qurilishlar do'koni ochilgan do'stlar. Oldi ko'rinishi. Kafel deysizmi, har xil turdagi qurilish mollari sotiladi. Osmon bozori bo'yicha eng arzon magazinlardan bittasi. Instrumentlar deysizlarmi? Xohlagan turdagi tovarlaringizni topishlaringiz mumkin bo'ladi. Santexnika buyumlar hammasi bor. Bemalol kelaverasiz. Pastga nomerni qo'yib qo'yganmiz, shu nomerga telefon qilib adresini aniq olishlaringiz mumkin. Xolos. 23 dan qilyapti ekan. Qo'chqora? Nechidan bergan dedingizlar? 23 dan? Qo'chqor ekan. 22 bo'lmaymi? Qanchadan so'raysiz? 22 dan so'rayapti. 22 dan so'rayapti ekan. Berilmayapti ekan. Qo'chqormi yo vachmi? Qo'chqor. Ha, qo'chqor ekan. Şu milyondan beri, değil mi? 3 milyondan bir deyapti. Var mı zar bu? Hiç mi so'rayapti ekan? Hiç yok var. 23 dan so'rayapti ekan. Yok mu zar bu? Ha, savdo qilyapti. Qo'chqormagan bular? Qo'chqor ekan. Yok qanday yaxshimi? Mana aka. Qo'shqorlar video olamiz. Ha? Qo'shqorlar. Bugun boramizmi hozir? Farqi yo'q. Yo'q, mana shu ishlarni bitirib bitta videoga chiqarib yuboray. Ertaga chiqasan. Mayli. Ertaga bo'lsa ham vaqtim bor-da, ertaga. Mana shuniki. Shu darrov chiqadi qo'shmasa. Nechidan qilyapsiz? Anvarboy. Sharimni Yarim million so'mdan so'rayapti ekan. Tuyonda aytibsan. Oldi, chaqiray shuni. Sotim, hammasi bir yerda bor. Bering. Mana ularni ham qarar. Bo'lmasa ikkita o'ng shundan, enas ikkita bo'lsa ham biz 5 puldan berasan. Ikkita olamiz, shu ishni ikkita olamiz, 5 puldan berasan. Yurakdan gapir. 5 milyonning ko'p-da, 5 milyon deydi. 5 milyon deb oyoq o'ldirasan. Bu yerda 5 milyon deb olib. Ber. Mana shu ko'z, yaxshi ko'z aka. Mana shu ko'z. O'z tulab ketdi-da bu. Dumalarni bilmayman. Qo'yingizga bo'ladi aka. Ha, 10 millionni qo'shqor olib o'tirmang aka. Achchiqlik qiladi oldi. Buning uchun bankda ishlashingiz kerak. O'z bankda ishlaysiz kerak. Sen ham boqib, menga qara, olib qochasan-da lekin. Bilaman, bilasan. Bilasan-da, yana qilasan. Kreditlaganmisan deyman-da. Yo'q. Xudo xohlasa. Yo'qmoqchiman. Bunga ko'ra qarz olaman, ustozsizdan. Asosiy, men davlatdan kredit olaman, senga beraman. Shunday, ha. Bo'ldi, mana. Shahar bo'lib ketami yo? Bunaqa hamma tushmaydi. 14 dan? Mana shu 14 ekan. Qolgan pul bering. Mana shu 14 ekan. Jamicha qo'yib yuboryapti. Aldim quloq. Aytib ko'raman, lekin menimcha baland. 8 pul. 8 so'rayapti ekan. Qo'rg'onlar? Sihat bilan aloqam. Buni olib o'tirmam. Hech puldan qilyapti. 3 million 100 qilyapti manasini. Shuni 100 so'rayapti ekan. Nargisinichi? 26 so'rayapti manasini. 26 so'rayapti. Bu nech pul ekan? Hech pul bu. 4 million. 4 million. Bozor nech so'rayapti? 3,5 million so'rayapti.
3,5 so'rayapti. Necha puldan ekan bular? Tara qilyapti 2800 dan bir joyda so'radi. 2800 dan bir joyda so'radi. Qo'chqor. Necha puldan ekan bular? Oldi. Necha puldan bo'ldi? 31 bo'ldi ekan. Qora ekanmi? 31 dan Mana ular to'g'rimi qo'chqormi bular? Necha puldan so'rayapti? Ha? 3 milyonga berasan 3 milyon mana. Bo'ladi? To'g'rimi yo qo'chqormi? Yine bo'ladi. Yana bo'ladimi? Necha puldan so'rayapti? Ko'rman deyapmiz, bitta yarimdan so'rayapti. 3,5 milliondan so'rayapti. Yana bo'ladimi? Nima bu? Birinchi to'g'ri. Hech kim so'ramagan. Mana Necha pul so'raysiz? 28. 2,8 so'rayapti. Qarroq qo'yib o'xshaydi. Ha. Yana bolan qancha so'rayapti? Hozir necha turadi? Ikkalasini 7,5 so'rayapti. Bollar bu. Qo'chqormi bo'lasiz? Urg'och. Qachon? Yoshi nima qo'yiladi? Chori qo'yiladi. Qancha berasiz ular? Necha puldan so'rayapti? Necha puldan so'rayapti? 3 milyon kam bor. 3 million kam bor. Hozir necha turadi? Ha, ber. Necha pul so'rayapti? 37. 37 mi, 32 mi? 7. 37 so'rayapti. Erkak bolasi. Qo'chqor ekan bolasi. Birinchi tug'ishi. Ha? Birinchi, ikkinchi tug'ishi ekan nasıl? 38 so'rayapti. 3 million 800. So'zlar. Bitti. 76 qilyapti ekan. 5-chi tug'ishi ular. 3-chi. 3-chi tug'ishi ekan. Qo'chqormi bo'lasa yo? Bir erkak bir qiz. Dastekni tasarruf ekan. 76 so'rayapti. Ko'rasan. Aka ko'ring ular yana bola qo'ylar. 4 milliondan bo'lyapti. Ozgina qo'shib beraveramiz. 4 Bolalar million erkak. so'mdan so'rayapti ekan. Bolalari bittasi erkak, bittasi bola ekan. Yoshi nima qo'yiladi? Qo'ylarning yoshi aka 5 qo'ylar. Qancha qo'yiladi? Yana bolalar nechi bilan deyapsizlar? 4,5 deyapsiz kammi bor. 4dan bermayapmiz. Qo'ylarda 3,5 ming so'rayapti. 3,5 million so'm so'rayapti. Yoshi nima? Yoshi 5 qo'ylar. Yoshi 5 qo'yiladi ekan. Yana bola qo'yiladi. Bolalar nima? Qachon erkak? Alloh erkak. Bolalar qo'shib ekan. Necha puldan ekan? Ha egasiga. Nural akaylik bu yoqqa, Nural aka. Qanchadan bo'ldi ular? Asli. Yana bola qo'yiladi. Qancha ekan yana bu? 39,5 so'raydi. 39,5 ming so'rayapti ekan. 3,950 ming so'm. Yoshi nima qo'yiladi? Qo'ylarning yoshi nima? O'rganosi egasi bilan. Yoshi haq. 2,850 ming so'mni qo'chqor ekan. Yana bo'laman. Necha puldan so'rayapti? 1-1dan. Birinchi bo'ladi. Ha, birinchi bola. Bolalar qo'chqormi? Urg'ochi biri erkak. Bir-birdan so'rayapti ekan. 4 million 100 ming so'm. Farmonga chaqirasiz. Qo'chqormi yo bu? Bari qo'chqorlar. 45 ta sotaman. Hammasi qo'chqor ekan. Hammasi qo'chqor. 45 ta. 45 ta sotib oldik.
Kattalarını 23'ten sonra yetiştirdilermi? Yani 21, tekisiga 2 milyon 50'den sonra yaptı yok deyip. Kattalarni 23'dan so'rayapti ekan, maydalarni 2 million so'mdan so'rayapti ekan. Hammasi bir joyda Bir joyda sotamiz. 2 million Telefondan birde yozib qo'yamiz. so'mdan so'rayapti ekan. 99'lar 122 37 81. 37 81. Oladiganlar Nazir Bahmal Sanzar. Mahmud Sanzar deydi. Neç puldan ekan? 2 lira. 2 million so'mdan ekan. Qo'shqarma yo 2 lira şimdi. 2 targ'och, 3 ta erkagi. Bular neç puldan ekan? 2 milyon. 2 million so'm. Qo'shqarma? Bular qanchadan ekan? 23'ten birme yapana da. 23'dan berilyapti. Ha, qo'chqor, hammasi qo'chqor. Qo'chqor ekan. O'g'il bolalar qo'chqor ishlaydi ekan. Aman. Alkollar. 18, 15, 12 qo'y. 8, 12 so'rayapti. Qo'chqormi yo g'achmi? Hammasi qo'chqor ekan. 12,5. 12,5 ga berilyapti ekan. Qo'chqormi? Urg'ach. Ha? 8 ming so'm so'rayapti ekan. Qo'chqormi yo g'achmi? Urg'ach ekan. 1 million 650 ming so'm so'rayapti. Qo'chqormi yo g'achmi? Hammasi qo'chqor ekan. Bu kichkina qo'dlar qancha so'rayapti ekan? Desem 550 desem kichkina bermayapti erkak. Kichkina 550 ming so'rayapti. Ko'rsatib hali Bermayapti ekan. Iya. Qaysini? Uchovini 22 desem yo'q deyapti. Uchalasi 22 deydi. Bir erkak, bir g'och. Qanchadan bo'ldi aka? Ha? 980. 980 dan bo'ldi do'stlar. Qo'chqormi? Qo'chqor ekan. Ekan? 15 ga sherigi sotildi. 15 ga sheriga sotilgan. Buni o'zi sotildi. Qo'chqormi? Yo'q, bir g'och. G'och ekan. 1 million 100 ming so'mdan olamiz. Qo'chqor? Erkak. Ha, qo'chqor ekan. 700-600 kvadrat so'raydi. Bundan ekan bular? 8 dan so'ra. 800 dan. Bozor nechidan qildi? 8 dan. Qo'chqormi yo? G'ochmi? O'qishga kirgan. Yo'q, erkakmi g'ochmi? Erkak. Hammasi. Hammasi erkak ekan do'stlar. 8 ming so'mdan so'rabdi. Ular mendan so'radi. Nechi puldan so'radi? 850 ming so'mdan so'rayapti. Nechi puldan so'rayapti? 2'den 750 milyon. 2'dan 750 ming beribdi. Qo'chqormi yo? Üçten Erkak erkek g'och aralash ekan. 3 ta erkak bor ekan. Ha, boş. Nechi puldan ekan? 1 million kam bor deyapti. 1 million kam bor ekan. Qo'chqormi yo? 850 ko'rdi, bir g'ochlarni 650 dan. Erkaklar 850 dan, g'ochlarni 650 dan so'rayapti. Ko'pmi? Bor shu. Telefondan berasizmi?